assalomu alaykum aziz do'stlar assalomu alaykum aziz yurtdoshlar va barcha barcha o'zbekiston fuqarolari va albatta o'zbekiston yoshlari bu videoni yozib borayotganligim maqsadi yaqindagina o'zbekiston telekanalida bir dasturga e'tiborimni qaratib o'tdim u yerda bir nechta yoshi katta insonlar yig'ilib ya, biz yoshlarni tashqi ko'rinishimizni juda ham jiddiy cüdey, masala deb aytib o'tib o'zini mulohazalarini aytib o'tishdi ta'kidlab o'taman ya'ni kalta paypoq kiyganlar tor tor shim kiyganlar tor tepa qavat qism kiyimlarni kiyganlar va masalan meni sochimni turmagi bilan fasonda yurayotgan yoshlarni gey deb aytib o'tishdi endi bitta savol gey bu nima degani o'ylab ko'rdingizmi o'zingiz o'zbek tiliga qanaqa qilib o'giriladi geylar bu no standart jinsiy hayotga mansuf bo'lgan bir kishilar tarkibi endi bitta savol mana hozirgi paytda bu ko'rinishda har bir ikkinchi yoshlar yigitlar xuddi shunaqa ko'rinishda yurishadi kechirib qo'yasiz siz kafedrani orqasiga bekindingiz biz qaydan bilaylik balki kafedrani orqasida o'zingiz xuddi shunaqa tor tor shim bilan kalta paypoq kiygandirsiz keyin kalta kalta kiyimlar haqida gapirdingiz o'zingiz emasmi kalta yeng ko'ylakda chiqqanlar bu birinchisi ikkinchisi bir ustozimiz ularni ismlarini aytib o'tmayman lekin ta'kidlab o'taman ularni gapi bo'yicha Iı, men yaqinda bitta dasturga chiqdimki u yerda bitta yigitni ko'rib qoldim ertalabki madaniy ma'rifiy dasturda бабочка bilan uzki shimda chiqqan deydilar kechirib qo'yasizlar endi men koreys basharam bilan o'zbek tiliga sizlarni o'rgatishim shartmi tarjima qilinadi бабочка kapalak бабочка bu o'zbek tiliga kapalak deb tarjima deb aytiladi keyin uski uski emas torshim deyiladi kechirib qo'yasizlar endi shunchalik aqlli bo'lsangiz o'zbekistonda erkaklar uchun maxsus milliy uslubda kiyim yarating aqlingiz yetib bormayotgan bo'lsa unda marhamat o'zingiz ham xotinlaringiz ham qizlaringiz ham o'zingiz ham birinchi o'rinda paranja taqing tor emas juda ham keng basharangizni ham ko'rsatmay, yuzingizni ham ko'rsatmay, hurmatli zotlar umuman sizdagi odamlarni odamlar ko'rmasin hech qayerda bu birinchi o'rinda siz bu gaplaringiz bilan nahatto kechirib qo'yasizki o'z mulohazalaringizni aytib o'tdingiz siz yoshlarni haqorat qildingiz dunyo miqyosida shuncha ko'p muammolar bor o'zimizni o'zbekistonda orol qurib boryapti masalan u masalani chiqaring tepaga odamlar yaqindagina karantindan chiqqan yangi hayotga o'rganib borishyapti şey u haqida dastur chiqaringlar u haqida gapiringlar bu nima degan işte gap o'zingizni moda bo'yicha ekspertlarman deb ta'kidlab o'tdingizmi kechirib qo'yasiz men sizlarni ekspert odam deyishga ham or qilaman bu gaplar bilan Uh, ya'ni uh, biz yoshlar chet uh, elga uh, taqlid qilayotgan ekanmiz kechirib qo'yasiz zamon o'zgaryapti biz zamonga qarab o'zgarib boryapmiz ham shunchalik aqlli bo'lsangiz kechirib qo'yasiz bu gaplar bilan siz yoshlarni oldinga emas ortga tortib boryapsiz ortga zamonga qarab yashamasak nimaga talpinishimiz e kerak nimaga ilinishimiz e kerak xudoga shukr. o'zbekistonda yurtimizda vatanimizda hamma narsa bor lekin o'zbekiston yoshlari chet elda o'zlarini judayam yaxshi ko'rsatishyapti birinchi o'rinda bunaqa dasturlarga chiqishdan oldin o'zingizni tashqi ko'rinishingizni oynada qarab ko'rmadingizmi o'zingizni milliy uslub haqida gapirayotgan paytingizda balki o'zingiz o'zimizni milliy o'zbek tilida gapirasiz, rus so'zlarini qo'shmasdan hech kimni haqoratlamoqchi emasman hammaga baxt omad tilab qolmoqchiman va birinchi o'rinda sog'lik lekin bunaqa dasturlarga chiqishdan oldin tilim bor deb gapirishdan oldin ozgina o'ylang hurmat ila vladislav ba o'ylaymanki bu video ularga yetib boradi sizlarga yetib boradigan umiddaman hammaga sog'lik baxt omad tilab qolaman